Diqqat, ta'ziya, og'ir judolik. O'zbek qo'shiqchisi, bastakor va prodyuser Ozoda Nursaidova. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Siz ham o'z ta'ziyangizni izhor qilish uchun video ostiga bir dona like tugmachasini bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qo'ying. Ozoda Nursaidova og'ir judolikka uchradi. Xonanda Ozoda Nursaidovaning otasi vafot etdi. Bu haqida xonandaning o'zi Instagram sahifasida ma'lum qilgan. Ma'lum qilinishicha, xonandaning otasi Parpin Nursaidov kecha 20-yanvar kuni bu yorug' olamni tark etgan. Biz bugungi xabar kanali jamoasi nomidan xonandaga va yaqinlariga chuqur hamdardlik bildiramiz. Hozirgi sovuq kunlarda sizlarga Vitik konditsionerlarini taklif etamiz. Vitik konditsionerlari o'zining ixcham dizayni va hamyonbop narxi bilan ajralib turadi. Hozirroq ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling va bepulga konsultatsiya oling.